Ha, qizlar qayoqqa ekan? Ayo, rahmat. Ya, o'tiringlar, tashlab qo'yaman o'zim. Biz ham tezda ketmaymiz, понятно, да? Ha, xo'p, mayli. O'zi kolgotkalarimiz teshik ekan, nima bor sizga chiqmayman deysizlar sizlar? Qayerdan uyimizga kirib qoldingiz siz? Yo, o'zi tuxum Tefalga qaynata ekaning, man ham sizga chiqmayman deysan, qo'y. Shunda tez qaynaydi kerak bo'lsa. Ye, Ponchik, o'zi жвачка ngni qulog'ing orqasiga yopishtirib, yopishtirib chaynar ekan, nima sizga ketmayman deysan san? O'zim bilaman. Sanga жвачка foydasi yo'q ekan, ey. Ya, o'zi наушник ing ishlamaydi, man sizga chiqmayman deb balo olmamisan, ey. Ishlaydi kerak bo'lsa. Amaki, oldik. Shularni temir daftarga yozib qo'ying. Tashlab ketamiz. O'zi qarzlaring ko'payib ketgan. Hey, Asterix bilan Obelix, oldin qarzingni to'lab qo'y, keyin moshin tanla. Bular Gulnoz emasmi ota? Dugon, Nargiz kelibdi, krossovkasini berib kelay. Ey, Ampanman, o'zi oyog'ingga krossovka saniki emas, yana manga понятно да. Hey, yig'ishtiring. Bo'la, bo'la, molga ham qolsin, ey. O'zi tarvuzni qirib ekanlar, yana matuzga chiqmayman. Ey, qo'y, ey. Qoch, tiqilma. To'xta. Bunaqa oynachalarni 14 yanvarga qizlar bizga beradi maktabga. O'sha oynachada Jonimizga ham tegib keting, bor ket uyimizdan. Uni qara tapchkan, tagida chiqma, sizga chiqmayman deydi menga. Yo'qale.